Assalomu alaykum, oyijon, yaxshi dam oldingizmi? Otasiz katta qilgan o'g'limni sizga berib qo'yaman, yaxshi dam olamanmi? Egilib. Bo'ldi, aya, uchta bo'ldi-yu. Biz uchtamiz. Uchalamizga uchtadan bo'lsa ham 9 marta salom berishingiz kerak, egilib egilib. Choy turib uzatiladi. Shunaqa bo'lsin. Choy qolmadi. Choyni ichib olsin, damlab keladi. Oyim choy tugasa nima ichadi? Mayli, yaxshi ishlab keling. Onamni gaplariga xafa bo'lmagin. Bir yil sabr qilgin, ko'nikib ketasan. Xo'p bo'ladi deb tursang bo'ldi. Bo'pti, mayli. Bir yil dedimi? Bir soatda qo'lga olaman. Umidaxonni to'yda kachmen bolani ko'rdingizmi? O'sha mani katta akam bo'ladi. Ishonasizmi? 5 yildan beri qiz topolmayapti. Sizni to'yda bir marta ko'rib, mubtalo bo'lib qolibdi-da. Rosa mehribon qiz ekan dedi, lekin aksi ekansiz. Keniyjon, ertalabki holat просто hazil edi. Akangiz mani, yo'q, sizni ko'rgani qachon keladi?